assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz vatandoshlarimiz sizlar bilan yurist said hidirov bugungi mavzumiz ozgina patent haqida gaplashamiz patent va cheklar haqida oxirgi paytlari juda ko'p muhojirlarimiz shu pробlema bilan murojaat qilishdi bilamizki kim patent topshirayotganda sizlarga qog'ozchani beradi patentni qachon kelib chislolarini yozib beradi qachon kelib olib ketishiga va shu kelishiga patentga to'lab kel deb sizlarga опредeеленный summani rekvizitdan yozib beradi xo'sh bizga murojaat qilgan muhojirlarimiz cheklarini yo'qotib qo'yishadi nima deganda продления qilganda продления qilayotganda hamma cheki bo'lishi kerak patent olganingizga uch oyg uch oy bol, bo'lgan bo'lsa propiskani migrацион учетni cho'zayotganingizda uch oylik chekingiz va to'rtinchi oyi bo'lishi kerak мфц через гос услуги через хркви qilasizlarmi muhojirimiz um, yaqinda kecha bo'lgan ish man bunga o'zim oralashdim um, patent olayotgan hammamiz bizham bilamiz п gazprom bank bankomatda chekini to'laysizlar shuni man sizlarga tavsiya qilamanki sberbankdan to'lab boringlar nima uchunligini hozir aytib beraman kecha миграционый учетка registratsiyani cho'zdirayotganimizda продления qilganimizda akaxonimizni bitta cheklari o'chib ketgan hozir man sizlarga ko'rsatib beraman shuni mana hujjatlari ham turibdi mana ko'rganinglar hech narsa ko'rinmaydi bu narsada bu chekni inspektor qabul qilmaydi отkаz beradi через мфц qilasizlarmi boshqa nima organda qilasizlarmi registratsiyani qilib bermaydi chunki asosiy основания chek ko'rinmaydi chek yo'q hisobl bo'ladi gazprom bankda o'sha yerda to'laganlariga balki videoni ko'rgan muhojirlarimiz shunlar bilan сталкиваться qilgandiru mana bu chekni olish juda qiyin masala aytib beraman nimaga kecha menga murojaat qilganda man o'zim bordim gazprom bankka o'sha пятьдеят borgandan keyin so'rasam dubliкat bermaymiz dedi biz bilmaymiz qayerdan olishinglar dedi xo'sh keyin gazprom bank otdeleniyani topib полностью bordim u yerdagi ular ham bilmaydi biz dublikat bermaymiz mana bu chekni подтверждать tasislash uchun hujjat beradi ular lekin hujjat berish ham juda qiyin masala ekan tassiqlovchi hujjat bu degani mana shu chek shu haqiqatdan mana shu chek to'langan mana shu платеж налогga tushgan mana shu bankomatda mana shu soatda chek to'langan degan narsani olish bir oygacha kutasan ey bitta sada olti oy yurgan deydi shuning uchun tavsiya qilamanki aziz do'stlar ha bu narsani biz ish qildik xudo xohlasa registratsiyani ham qildik chekini bir bolo qilib bunga borgandan keyin ariza yozasizlar arizasi arizani yozgandan keyin arizasi ham 1000 rubl turar ekan bu jamvari bir bola qilib bu chekka o'tkazdik shu ko'p problema bo'lyapti ana shunda ana bu sberbank qaranglar endi sberbankdan Üç to'lab borsanglar bu chek o'chmaydi o'chgan chog'ida ham yo'qotsalaring beрbankka borsalaring data chislovlarini aytsalaring sizlarga shuni duбликацib beradi shuning uchun aziz do'stlar iloji boricha patentga topshirganlaringlar patentga topshirgandan keyin sizlarga mana shu bir haftadan keyin besh kundan keyin o'n kundan keyin chislosini yozib beradi iloji boricha shuni sбerbankka borib kirib to'langlar сберbankк boshqa lekin o'sha yerda turgan gazprom banki bankomatiga tavsiya qilmayman chunki man chek olishi dublikat va tasiqlovchi hujjat spravka подтверждающий об op операции juda qiyin masala ekan kutasizlar ariza yozasizlar yugurasizlar xullas sizlarni пробlem keyin ularni kassatsiya qilmaydi o'shaning uchun aziz do'stlar borib tinchgina sberbankka to'lab borbir shu narsa to'lanadi to'lanadigan narsa borib sberbankka to'laysizlar to'lagandan keyin sizlarga mana shu bардовый chekni beradi shu chek bilan bemalol пятьдесят лет октября ikki yuz bg borib patentinglarni bemalol olaverasizlar iloji boricha ana shu chekni aytib o'tmoqchiman сбербанkda to'laylar juda qiyin masala ekan mana o'zim ikkita ikkita bor edi bittasini sal o'qlar ekan ikkinchisini mana вощ umuman ko'rinmas ekan gazprom bankka bordik uchta oтdeleniyяga bordim keyin bu oтдeleniyяda ham qayerdadir stajyor o'tirishi mumkin qayerdadir tushunmaydigan o ikkita ikkita оtdeleniия tushunmadi bu biz bera olmaymiz boshqa qila olmaymiz keyin oxiriga borgandan keyin через горячий лини bir bola qilib arizani yozib uch kundan bir oygacha kutasan dedi ha keyin buni bir bolo qilib через налоговый topib bir qildiku topshirdi registratsiyani xudo xohlasa mana oldik o'shaning uchun aziz do'stlar iloji boricha сберbankdan to'langlar agarda kim aka xonimiz opa singillarimiz mana shu chekki o'sha yerda bankomatda patent olayotganda to'lab qolsa iloji boricha сразу сканировать qilib rasmga olib kopiya qilib yani qo'yib qo'yinglar ana shunda problema bo'lmaydi muammo bo'lmaydi lekin agarda buni qilmasanglar juda qiyin masala bo'ladi bir bitta aka xonimiz ana shu chekni orqasidan registratsiyani to'lay olmay patenti bor patenti qilingan lekin cheki to'langan faqat o'chib ketgan shu akaxonimiz bechora nima qilishni bilmay keyin murojaat qildi uyga ketgandan keyin propiskasini registratsiyasini cho'zib bermagan inspektorlar отказ qilavergan bu ustisiga принимающая сторона qabul qiluvchi tomon uy egasi arizani yozgandan keyin borib отказ qilgan asosi chekingiz o'qilmaydi chek yo'q hisobda mana shu chek o'qilmaydigan chek ularni ham tushunsa bo'ladi lekin chek bu yo'q narsa ana shu chekki ho'p to'lagan bo'lsangiz ana shu chekingizni tasislovchi hujjat olib keling deydi u tassislov hujjat olish uchun ana shu bankka borasizlar olish qiyin agarda boshqa vtb sberbank основной bizni muhojirlarimiz vtb sberbankdan e, to'laydi agarda sberbankdan to'langan bo'lsa muammo bo'lmaydi keyingi mavzularimiz kutib qoling juda ko'p savol bo'ldi hozir yigirma oltinchi oktyabrdan yangi qonun kuchga kiryapti bu qonunimiz e, ol o граждaнстве fuqarolik graжdanстvо haqida ota ona orqasidan ololmaydi bola e, chaqa onasidan ololmaydi bunga отдельно video qilib xudo xohlasa chiqaraman video qonun kuchga kirmasdan duv duv gaplar hammasi ko'plari noto'g'ri va uchinchi mavzumiz bu e, deputatlar gapirgan buni ham hozir qonunga kiritirmoqchi bu pasoyba materinский kapitallarni fuqarolik olgandan keyin ayollarimiz 5 yildan keyin shunga beramiz degan qonun kiritmoqchi bu haqida xudo xohlasa bir ikki kunda bunga ham video chiqarib sizlarga batafsil keltiraman hammaga sog' bo'linglar salomat bo'linglar agarda savollar bo'lsa migratsiya bo'yicha hujjatlar bo'yicha savol bo'lsa mana shu nomerga telefon qilishlaring mumkin man o'zim ko'taraman bizni kompaniyamiz полностью документация сопровождение подача документов ойлавий кодекс muhojirlarimizga ойлавий кодекс haqida ҳам асосида миграционаdan ташқари раздел имущества развод пособие капитал ҳаммасига ёрдам берамиз перевод перевод ҳаммасини қиламиз сизларга sog'lik salomatlik man sog' bo'linglar омон бўлинглар кўришгунча хайр